Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Sudlar faoliyatining ochiqligi va shaffofligini ta'minlash, aholi bilan imkoni boricha ko'proq muloqot qilish maqsadida Toshkent telekanali ochiq muloqotda adil sudlov turkumidagi ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Jonli efirdagi ko'rsatuvning bu galgi soniga poytaxtimizning sud organlari rahbarlarini taklif etganmiz, demak, ular bilan ochiq muloqotni boshlaymiz. Dastlab studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlar bilan tanishtirib o'tamiz. Demak, jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi raisi Baxtiyor aka Islomov, Toshkent shahar ma'muriy sudi raisi Ne'matjon aka Akbarov, fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi raisi O'tkir aka Xolov hamda Toshkent shahar iqtisodiy sudi raisi Lutfulla aka Abdullayevlar bugungi dasturimizda ishtirok etmoqda. Bizni tomosha qilib turgan hamshaharlarimiz, hozir ekranlarda namoyish etilayotgan 214-1697, 214-1698 hamda 214-1699 telefon raqamlari orqali bizga to'g'ridan to'g'ri savollar yoki murojaatlari bo'lsa yo'llashlari mumkin. Baxtiyor aka, dastlab savol bilan sizga murojaat qilaman. Bilasiz, insoniyat bu dunyoda yaralibdiki, u bilan birga jinoyat ham yaraladi, to'g'rimi? Aytingchi, Toshkent shahrida jinoyatchilikning ahvoli bugungi kunda qanday? Umuman bu yo'nalishda qanday ishlar amalga oshirilyapti? Dastlab shu haqida bir qisqacharoq ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum. Mana 2018-yilni 8 oyini ham yakunladik. Hozir bizlarga shu statistik ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 8 oyida o'tgan yilda shu o'tgan davrga nisbatan oladigan bo'lsak, Toshkent shahrida umumiy jinoyatlar soni 50%ga, og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar soni 38.4%ga, muqaddam sudlangan shaxslar tomonidan jinoyat sodir etish 48.7%ga, guruhda jinoyat sodir etish 48%ga, ayollar tomonidan jinoyat sodir etish 52.4%, ishlamaydiganlar tomonidan jinoyat sodir etish 55.4%, hamda voyaga yetmaganlar tomonidan jinoyat sodir etish holatlari 68%ga kamaygan. Poytaxtning jami 506 mahallalarining 404-tasi, ya'ni 79.8%ida jinoyatlar sodir etilishiga yo'l qo'yilgan. Poytaxtimizda umumiy jinoyatlar soni kamayganligi natijasida shahar sudlari tomonidan ham joriy yilning 8 oyida ko'rib tamomlangan ishlar soni 1639-taga yoki 27.4%ga, javobgarlikka tortilgan shaxslar soni esa 2503 nafarga yoki 31.1%ga kamaygan. Xususan, agar 2017 yil 8 oyida sudlarda 8030 nafar shaxsga nisbatan 5968 jinoyat ishlari ko'rib tamomlangan bo'lsa, joriy yilning o'tgan davrida 5527 nafar shaxsga nisbatan 4329 jinoyat ishlari ko'rib chiqilgan. Sudlarda ko'rib tamomlangan jinoyat ishlarining toifasi haqida agar to'xtaladigan bo'lsak, jinoyatlarning 1248-tasi ijtimoiy xavf katta bo'lmagan jinoyatlar, 1485-tasi uncha og'ir bo'lmagan, 1337-tasi og'ir va 259-tasi o'ta og'ir jinoyatlarni tashkil etgan. Rahmat. Lutfulla aka, sizga savol bilan yuzlanmoqchi edim. Bilasiz, bu yil yurtimizda faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili. Tadbirkorlar va investorlarga mamlakatimizda keng imkoniyatlar yaratilyapti. Aytingchi, bu yil iqtisodiy nizolar odamlar orasida, tadbirkorlar orasida kamaydimi? Tadbirkorlarning imkoniyatlarini umuman olganda suiiste'mol qilish holatlari kuzatilyaptimi? Marhamat. Hurmatli boshlovchi, darhaqiqat bu yil muhtaram prezidentimiz tomonidan faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va tadbirkorlik texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qilindi. Mana shu farmon asosida, ya'ni tadbirkorlik subyektlariga juda katta imtiyozlar, katta preferensiyalar muhtaram prezidentimizning farmonlari asosida, qarorlari asosida, ya'ni berilyapti. Tadbirkorlarimiz mana shu imtiyozlardan hamda beriladigan preferensiyalardan unumli ravishda foydalanib kelyapti. Lekin shunday aytib o'tish kerakki, biz ya'ni tadbirkorlik subyektlari o'rtasida iqtisodiy nizolarni kamaygan deb aytolmaymiz. Chunki o'z-o'zidan ma'lumki, tadbirkorlik subyektlari qancha ko'paysa, ularning o'rtasidagi iqtisodiy nizolar ham shuncha, ya'ni o'sib borishi tabiiy hol hisoblanadi. Mana joriy yilning mana shu 8 oy davomida statistik tahlillar qilib ko'rilganda shu narsa holat bo'ldiki, bugungi kunga qadar iqtisodiyot sudida, ya'ni Toshkent shahar iqtisodiy sudlari sudyalari tomonidan 2205 ta, ya'ni da'vo arzalar kelib tushgan. Ko'rib, ya'ni hal qiluv qarorlari qabul qiling
qilindi. Endi ushbu ko'rilgan ishlarni 6920 tasi, ya'ni sayyor sud majlislarida ko'rib chiqildi. Bu ishlarda, ya'ni turkumlar bo'yicha ajratiladigan bo'lsa, 10737 ta ishlarimiz, ya'ni bevosita ma'muriy sohadagi ishlar tashkil etadi. 7337 tasi esa fuqarolik huquqiy munosabatlar bilan bog'liq bo'lgan nizolarni tashkil etadi. 348 ta ishlar esa bankrotlik sohasidagi ishlardi. 3 ta ishlar esa yuridik ahamiyatga ega bo'lgan faktlarni aniqlash sohasidagi ishlardi. Shu bilan birgalikda 348 ta ishlar, ya'ni bankrotlik sohasidagi ishlarni tashkil etadi. Demak, mana shular tahlillar kesimiga olib qaralganda, ya'ni iqtisodiy nizolar tadbirkorlar o'rtasida ko'payganligidan dalolat beradi. Va bu normal holat. Bu normal holat. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, muxbirlarimiz bugungi ko'rsatuv uchun sud jarayonlaridan lavhalar tayyorlab kelishgan. Hozir dastlabki lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudining binosida bo'lib o'tgan sud majlisida qotillik bilan bog'liq jinoiy ish ko'rildi. Ayblov xulosasi bayoniga ko'ra, joriy yilning 15-aprel kuni fuqarolar Xaliqulov Oybek va Vasilov Timur umumiy tanishlarining to'yiga borib, spirtli ichimliklar iste'mol qilishgan. O'rtalarida arzimagan kelishmovchilik yuzaga kelgan. O'rtoqlar ajratib qo'yganidan keyin ikkalasi ham uylariga ketishgan. Biroq qotillik qurboni to'ydagi kelishmovchilik nihoyasiga yetmaganligini aytib, Vasilov Timurga qo'ng'iroq qilgan. Ikki mahalladosh o'rtasidagi dahanaki jang oqibatida Oybek Xaliqulov og'ir tan jarohati olgan va shifoxonaga olib borilganiga qaramasdan vafot etgan. Sud jarayonlarida guvohlarning ko'rsatmalari tinglandi. Timur Vasilov o'ziga qilingan aybga to'liq iqrorlik bildirdi va qilmishidan qattiq pushaymonligini aytdi. Xohlamagandim shunaqa bo'lishi, hammasi to'satdan bo'ldi. To'satdan kelib qoldi, men hayotim darlif. To'satdan bo'lib qoldim. Hammadan kechirim so'rayman. Barcha og'irlashtiruvchi va yengillashtiruvchi holatlar inobatga olinib, sud quyidagicha hukm o'qidi. Ish hujjatlariga ko'ra Vasilov Timur Sergeyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan ayblangan. Sud sudlanuvchilarining, jabrlanuvchining vakili, guvohlarning tinglab, jinoyat ish hujjatlarini o'rganib chiqib va ishda mavjud bo'lgan dalillarga baho berib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 460, 463, 465, 468, 471, 473 moddalariga amal qilib hukm qildi. Vasilov Timur Sergeyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini 97-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilsin. Va unga shu modda bilan 13 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Vasilovga tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tashlik belgilansin. Vasilovga nisbatan qo'llanilgan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Jazoni o'tash muddati 2018 yil 16 apreldan boshlab hisoblansin. Baxtiyor aka, mana lavhani birgalikda tomosha qilib oldik. Ushbu qotillik bizning nazarimizda to'ydagi arzimas kelishmovchilik sababli sodir bo'lgan. Agar ikki yigit me'yordan ortiq darajada spirtlik ichimlik ichmagan edi, balkim bu qotillik sodir bo'lmagan bo'lardi yoki bir yosh yigit, yosh navnihol yigit 13 yillik qamoq jazosiga hukm qilinmagan bo'lardi. To'ylarni tartibli o'tkazish masalasining kun tartibiga chiqishda ham aslida mana shu kabi holatlar sabab emas, Baxtiyor aka. Shaxsiy fikringizni bildirishingiz mumkin. O'rinli savol bo'ldi. Haqiqatdan ham mazkur jinoyat ishi ko'rib chiqilganda mana shu qotillik jinoyatining asosiy kelib chiqish sabablari mana shu mast holda spirtli ichimlik iste'mol qilib sodir qilganligi aniqlangan. Bu o'sha to'yxonada bo'lgan. Albatta, mana shu to'y ma'rakalarda hozir ixchamlashtirish, ularda haliga ortiqcha dabdababozliklarga chek qo'yish haqida mana keng omma oldida hozir bu juda ko'plab muhokama qilinyapti, joylarda tarbiyaviy ishlar amalga oshirib tushuntirish ishlari olib borilyapti bu borada. Biroq mana shu holatda ham o'sha tengqurlar o'sha to'yga o'zini tengqurini o'sha o'rtoqlarini misol oqshomiga borib, u yerda baxt kechasi uni bir yaxshi kunida yonida bo'lib, uni
tabriklab, baxtilab nima o'tkazishni o'rniga mana shunaqangi spirtli ichimliklar iste'mol qilish oqibatida mana shunaqangi bir mudhish holatlar sodir bo'lishiga olib keldi. Sudlar albatta bu masalalarga alohida e'tibor qaratilyapti. Sudlar tomonidan har bir jinoyatga kelib chiqish sabablari chuqur o'rgangan holda sud yakunlari bo'yicha xususiy ajrimlar chiqarilib, joylarga muhokama qilish uchun yuborilyapti va o'sha mahallalarda o'sha fuqarolar o'rtasida bu borada o'sha tegishli chora-tadbirlar ko'rish lozimligi, bunaqangi holatlarga yo'l qo'ymaslik, spirtli ichimliklarga ruju qo'ymaslik masalalari yuzasidan juda katta tushuntirish ishlari olib borilyapti. Baxtiyorga yana bir savolda, mana oxirgi paytlarda ommaviy axborot vositalarida qotillik yoki og'ir tan jarohatini yetkazish bilan bog'liq jinoyatlar yoki xabarlar, ma'lumotlarni eshitish deyarli bir odatiy holga aylanib bormoqda. Arzimas janjal qotillikka aylanib ketyapti yoki kelin qaynonasini urayapti, aka-uka bir-birini pichoqlayapti. Aytingchi, mana shu holatlarni kelib chiqishiga sabab nima? Umuman, sudlar shu jihatlarni ham tahlil qilib, o'z xulosalarini berish vakolatiga egami? Haqiqatan ham oxirgi paytlarda mana shu sudlarda ko'rilayotgan ishlarda shu natijasida aniqlangan holatlarga ko'ra, o'sha qotillik, qasddan badanga og'ir shikast yetkazish kabi og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar sodir etilish holatlari shu tez-tez uchrab turibdi. Men yuqorida aytganimdek, joriy yilning o'sha o'tgan davrida umumiy jinoyatlar soni 38.4% ga kamaygan bo'lsa-da, biroq mana shu qasddan odam o'ldirish va unga suiqasd qilish jinoyati ham o'tgan yilga nisbatan 16.3% ga, qasddan badanga og'ir shikast yetkazish 24.6% ga kamaygan bo'lsa-da, mana shu o'tgan davr mobaynida qasddan odam o'ldirish va unga suiqasd qilish bilan bog'liq bo'lgan 46 ta jinoyatlar sodir bo'ldi Toshkent shahrida. Buni jinoyatni bittasi ham albatta ko'p. Tegishli sudlar tomonidan ko'rib chiqilgan bu turdagi jinoyat ishlari ham ya'ni qasddan odam o'ldirish va unga suiqasd qilish jinoyatlari 33.8% ga, qasddan badanga og'ir shikast yetkazish jinoyatlari 11.7% ga kamaygan. Bu toifadagi jinoyat ishlarini doimiy ravishda sudlar tomonidan tahlil qilinib, jinoyatlarni oldini olish borasida tegishli chora-tadbirlar ko'rib borilmoqda. Barcha jinoyat ishlari yuzasidan hali aytganimdek sud yakunlari bo'yicha jinoyatning sabablari va uning sodir etishiga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf qilish to'g'risida sudning xususiy ajrimlari chiqarilib, tashkilot, muassasa, korxona, mahalla fuqarolar yig'inlariga muhokama qilib, tegishli chora-tadbirlar ko'rish uchun yuborilyapti va bu sudlarning chiqarilgan xususiy ajrimlarini muhokamasida bevosita o'sha xususiy ajrimni chiqargan sudyalar ham borib o'zlari ishtirok etib tushuntirish ishlari olib borishdi. Baxtiyor aka, yana bir savol. Temur Vasiliyev o'ziga qo'yilgan aybiga to'liq iqror bo'lgan va qilmishdan qattiq pushaymonligini aytgan. Buni lavhamiz orqali ham tomosha qildik. Hukmda bu holat qanchalik inobatga olindi? Chunki ochig'ini aytish kerak, 13 yillik qamoq jazosi bu kam fursat emas-da. Deylik 30dan 40 yoshgacha bo'lgan eng gullagan davr qamoqda o'tib ketishi mumkin. To'g'ri, kuni kecha shu jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi binosida Timur Vasilyevga oid ko'rilayotgan jinoyat ishi o'z yakunini topdi. Sudning mana shu hukmiga ko'ra Timur Vasiliyev jinoyat kodeksining 97-moddani birinchi qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish jinoyati uchun 13 yillik ozildan mahrum qilish jazosi sudlandi. Endi agarda sodir etilgan jinoyatda shu qisqacha bir to'xtaladigan bo'lsam, Vasiliyev 2018-yilda 15-aprel kuni kechki paytda o'zining o'rtoqlari, do'stlari bilan birgalikda o'sha Uchtepa tumanida joylashgan Chorog'on to'yxonasiga borishadi. U yerda o'sha o'rtog'i Baymuhammedovning nikoh to'yi bo'lgan. To'yda bular o'sha bir stol atrofida o'tirgan do'stlari bilan, jumladan o'sha marhum shu ish bo'yicha jabrlangan Xalikulov Oybek ham ular bilan birgalikda o'tirgan. Ular o'zaro o'sha to'yxonada o'tirib, spirtli ichimliklarni iste'mol qilib, ko'p miqdorda iste'mol qilib, shu arzimagan bahonalar, arzimagan sabablar bilan eski gaplarni qo'zg'ab, mana shu Xalikulov Oybekni mana shu o'sha stol atrofida o'tirgan o'rtoqlari bilan o'sha arzimagan bahonalar bilan gap talashib, o'zaro janjal kelib chiqadi. Endi birozdan so'ng o'sha yerda o'tirganlar, o'sha do'stlari va o'sha to'yda bo'lgan kattalar ularni o'sha to'yxonadan chiqarib, o'sha uylariga kuzatib yuborgan. To'ydan keyin o'sha Vasiliyev Timur ham o'zini uyiga kirib ketgan. Biroq ming afsuski, o'sha marhum Xalikulov Oybek o'sha o'zini o'sha u ham juda qattiq darajada mast bo'lgan,
Timur Vasilyevga qo'ng'iroq qilib, uni ko'chaga chiqishini, eshigining tagiga chiqishini va bugunoq gaplashib olishni uni nima qilib aytib, yigitchasiga. Yigitchasiga o'sha yerda turib gaplashib olishni talab qilgan. Shundan keyin mana shu Timur Vasilyev o'sha uyda ish qilib turgan paytida qo'lidagi o'sha oshxona pichog'i bilan uni oldiga chiqadi va o'zaro janjallashib ketib, janjal mushlashuvga aylanib ketgan. Mana shu natijasida Timur Vasilyev pichoq bilan 2 marta Oybekning orqa ko'krak qafasini, o'sha orqa sohasiga 2 marta pichoq bilan urib, og'ir uni hayoti uchun xavfli bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazyapti. Men afsuski, o'sha Xalikulovga malakali tibbiy yordam ko'rsatilgan bo'lishiga qaramasdan u kasalxonada vafot etadi. Mazkur jinoyatchini kelib chiqishini asosiy sabablardan biri mana shu ichkilik, ya'ni shu spirtli ichimlikni iste'mol qilinishi o'sha yerda mana shu jinoyatni, mudhish jinoyatni sodir etilishiga olib keldi. Endi sudda sudlanuvchi Vasilyevga nisbatan jazo tayinlashda o'sha albatta sud odillik prinsipi, insonparvarlik prinsipiga amal qilgan holda jazoni ham yengillashtiruvchi, ham og'irlashtiruvchi holatlarni e'tiborga olgan, xususan Vasilyevning o'sha muqaddam sudlanmaganligi, uning shaxsi, oilaviy sharoiti, qilmishida mana o'zingiz mana ko'rib turibsiz, oxirgi so'zida chin ko'ngildan pushaymonligini aytib, haliga iqror bo'lib ko'rsatma berib turibdi. Mana shu holatlarda e'tiborga olish bilan birga uni og'irlashtiruvchi holatlar sifatida jinoyatni mast holatda sodir etganligi, keyin mana shu bevosita mana shu jinoyat sodir etilishida jabrlanuvchining ham g'ayri qonuniy huquqlari, harakatlari sabab bo'lganligi e'tiborga olinib, shu sud tomonidan qonun sanksiyasi doirasida xabarlaring bor, jinoyat kodeksining 97-chi moddasi qotillik bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha sanksiyasi 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi ko'zda tutilgan. Sud unga mana shu holatlarda e'tiborga olib, 13 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Rahmat. O'tkir aka, fuqarolik tartibida jabrlanuvchi ma'naviy va moddiy zarar undirishga haqli ekanligi aytildi lavhada. Bu zarar miqdori qanday belgilanadi va uni qancha bo'lishi mumkin? Taxminan haqiqatdan mana yuqoridagi lavhada guvoh bo'lganimizdek, demak, o'sha jinoyat oqibatida yetkazilgan zararlarni fuqarolik tartibida undirish huquqi tushuntirildi. Bu degani, o'sha jabrlanuvchi shaxs keyinchalik fuqarolik ishlari bo'yicha sudga tegishli da'vo qo'zg'ash orqali o'zini buzilgan huquqlarini tiklash mumkin. Ya'ni o'sha moddiy va ma'naviy zarar undirish haqidagi talabini qanoatlantirish maqsadida. Endi moddiy zarar bilan ma'naviy zarar bir-biridan farqi nima? Endi ma'naviy zarar bu nomulkiy xarakterga ega bo'lgan talab hisoblanadi. Ya'ni ma'naviy zarar bu shaxsni o'sha g'ayrihuquqiy harakat yoki harakatsizlik oqibatida uni ruhiy kechinmalari, ya'ni o'sha qonun buzilish holati unga ruhiy kechinmalarga qanchalik ta'sir qilgan fuqaroga. Demak, buning oqibatida fuqaro qanday, demak, o'sha boshidan uni ruhiyatiga ta'sir qiladigan kechinmalarni boshdan kechirganligi holatlari bo'lishi mumkin. Demak, bunda Fuqarolik kodeksining 1021, 1022 moddalarida ma'naviy zararni qoplash asoslari belgilab o'tilgan. Ya'ni ma'naviy zarar pul bilan qoplanadi, pul kompensatsiyasi bilan. Albatta, buni qoplashda o'sha men yuqorida aytib o'tganimdek, uni miqdorini belgilashda sud o'sha fuqaroga yetkazilgan ma'naviy zararni xarakteri, xususiyatidan kelib chiqadi. Demak, o'sha zarar yetkazuvchi shaxsning aybi darajasiga e'tibor qaratadi. Undan tashqari, o'sha yuqorida aytganimdek, fuqaroning ruhiy kechinmasi bu qanchalik unga ta'sir qildi va kelgusida unga qanchalik ta'sir qiladi. Misol uchun, oddiy oladigan bo'lsak, bir tuhmatga oid jinoyat ishi bo'yicha hukm natijasida u ma'naviy zararni undirish talab qilyapti. Ikkinchi holatda, demak, o'ziga yaqin bo'lgan insonni yo'qotganligi oqibat. Demak, buni bir-biridan farqi bor. Demak, mana shunday holatlardan kelib chiqqan holatda, undan tashqari, demak, o'sha taraflarni mulkiy ahvolini inobatga olib, yana shunday prinsiplar bor: oqilonalik, adolatlilik prinsiplari deydi. Mana shu prinsiplarga tayangan holda, demak, yuqorida aytib o'tilgan o'sha belgilardan kelib chiqib, sud, demak, ichki ishonchiga asoslangan holatda ma'naviy zarar miqdorini belgilaydi. Endi moddiy zarar deganda, moddiy zarar shaxsni sog'ligiga, hayotiga yetkazilgan bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa uni mulkiga yetkazilishi mumkin. Demak, moddiy zararni qoplashda sud o'sha mavjud dalillarga asoslangan holatda real qilingan xarajatlarni va kelgusida qilinishi lozim bo'lgan o'sha sog'ligini tiklash, mulkini o'sha tuzatish yoki tiklash uchun talab etiladigan
to'lovlarni qilish lozim bo'lgan xarajatlarni undirishdan iborat. Demak, mana shunday holatlarda agar sud yetarli asoslar aniqlasa, demak, o'sha aniqlangan asosli deb sud xulosaga kelgan xarajatlarni undirish haqida xulosaga kelish mumkin bo'ladi. Rahmat, O'tkir aka. Hurmatli teletomoshabinlar, navbatdagi lavha firibgarlik holatlari bilan bog'liq jinoyatning apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqilgani haqida marhamat, mazkur lavhani birgalikda tomosha qilamiz, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudining apellyatsiya instansiyasining hay'ati firibgarlik bilan bog'liq jinoyat sodir etgan Allaxonning shikoyat arizasini ko'rib chiqdi. Allaxon jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-modda 3-qism B bandi bilan aybdor deb topilgan va unga nisbatan 5 yil u 2 oyga ozodlikdan mahrum etish jazosi belgilangan. Sababi u joriy yilning yanvar va fevral oylarida ikki fuqaroning ishonchiga kirib, ularni Janubiy Koreya davlatiga ketishlari uchun viza to'g'irlab berish, ishga joylashtirishni va'da qilgan holda jami 8000 AQSh dollari miqdorda pul olib, uni o'z ehtiyojlari uchun sarflab yuborgan. Allaxon o'z qilmishining og'irlik darajasini to'liq anglamagan holda belgilangan jazoni qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo turiga almashtirishlarini so'rab, apellyatsiya shikoyati yozgan. Sud barcha holatlarni inobatga olgan holda quyidagilarni aniqladi. Apellyatsionnaya instansiya Toshkentskoy rasporo suda rasmotrev pretsunnu zhalobu Khan Allu Stanislavovnu apeliyu. Приговор Шахантау районного суда по уголовным делам города Ташкент от 7 августа 2018 года в отношении Хан Аллы Станиславовны оставит без изменения. Апелляционная жалоба осужденных Хан оставит без удовлетворения. Хан судом первой инстанции вам назначено наказание в виде лишения свободы, так как у вас два эпизода по данному делу. То, что вы, обещав Джумаеву выезд на работу в Южную Корею обманным путем завладели 5 тысяч долларов, а второй эпизод у вас получается, что также виза для выезда на работу в Южную Корею обманным путем взяли у Соляренко Ивана Владимировича 3 тысяч долларов США. Но в данное время вами не было погашено полностью ущерб, а только был погашен частично 200 долларов Соляренко. Да, поэтому судом первой инстанции вам назначено наказание в виде лишения свободы. Если вами будет погашен ущерб полностью, судом мог бы назначить вам наказание не связанное с лишением свободы. Если вы не согласны с этим определением, можете обжаловать полный суд в порядке надзора. Baxtiyor aka, ko'rsatuvimiz avvalida sodir etilgan jinoyatlar haqida ommaviy axborot vositalarida ko'plab ma'lumotlar keltirilayapti deb bejizga aytmadik-da. Aynan mana shu ma'lumotlar ichida firibgarlik holatlari ham o'ziga yarasha salmoqli o'ringa ega, to'g'rimi? Aytingchi, bizning shahrimizda firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar ko'paymayaptimi? Umuman Toshkent shahrida bu borada statistika qanday? Statistik ma'lumotlarga ko'ra, firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar aksariyat shu 2014-2016 yillarda ko'payganligi sababli O'zbekiston Respublikasining 2016 yil 26 dekabrdagi 416 sonli qonuni bilan amaldagi jinoyat kodekslariga o'zgarish va qo'shimchalar kiritilib, bu turdagi jinoyatlar uchun jazo choralari kuchaytirilgan. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasiga katta e'tibor qaratilib, jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida tizimli ishlar yo'lga qo'yilganligi, bu borada amalga oshirilayotgan ishlar ommaviy axborot vositalarida keng yoritilib, fuqarolar o'rtasida muntazam ravishda tushuntirish ishlari olib borilayotganligi natijasida boshqa jinoyatlar singari firibgarlik jinoyati ham shu kamayib borayotganligi kuzatilmoqda. Xususan, joriy yilning o'tgan shu 8 oyida Toshkent shahrida sodir etilgan firibgarlik jinoyatlarini o'tgan yilning shu davriga nisbatan 724 yoki 44.1%ga kamayganligi ko'rinadi. Tegishlicha sudlar tomonidan ko'rib chiqilgan bu toifadagi jinoyat ishlari ham o'tgan yilning shu davriga nisbatan 234 yoki 21.2%ga kamaygan. Endi jinoyat kodeksini 168-moddasi o'sha tegishli o'sha 5-qismida
qonun normalari belgilangan. U yerda o'sha jinoyatda agarda jinoyat oqibati yetkazilgan moddiy zararni qoplagan taqdirda shaxslarga nisbatan o'sha ozodlikdan mahrum qilish yoki ozodlik cheklash bilan bog'liq jinoyat jazolar qo'llanishi mumkin emasligi ham ko'rsatib o'tilgan. Tushunarli. Nemajon aka, sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. Jazoning liberallashtirish jinoyatchilikning kamayishiga qanday ta'sir qiladi? Amaldagi qonunga asosan agar shaxsni aybi sudda tasdiqlansa, albatta jinoyat qonunchiligimizda adolat prinsipi mavjud. Adolat prinsipi asosida jazo tayinlanishi, ya'ni sodir etilgan jinoyatning ijtimoiy xavflilik xususiyatiga qarab jazo belgilanadi. Hammamizga ma'lumki, 2001-yilda o'sha jinoiy jazolarning liberallashtirilishi munosabati bilan bir qancha jinoyat turlari ijtimoiy xavf katta bo'lmagan, uncha og'ir bo'lmagan jinoyat turlari o'tib ketgandi. O'sha vaqtlarda ozodlikdan mahrum qilish jazolari bir qancha foizlari yuqorida edi. Shu jinoiy jazolar liberallashtirilishi munosabati bilan hozirgi kungi statistik ma'lumotga qaraydigan bo'lsak, hozir 30% yuqoriroqlari mana shu jarima jazolari, axloq tuzatishlari jazolari tayinlanib kelinyapti. Bu o'z o'rnida o'sha amaldagi qonun o'zgarishi munosabati bilan biza fuqarolarimizga ayrim toifadagi ishlarni mana shu jamiyatdan ajratmagan holda jazo tayinlanishi o'zini oqladi. Shu tufayli hozirgi kunda mana jazo tizimimizga ham yana qo'shimcha jazo turlari kiritildi, ya'ni o'sha oilasidan, jamiyatdan ajratmagan holda jazo tayinlash. Jumladan mana majburiy jamoat ishlari va ozodlikni cheklash. Uy qamog'i, u ehtiyot chorasi masalasida. Shu jumladan mana shu jamiyatdan ajratmasdan mana shu jazo tayinlanishi o'zini oqlaganligi munosabati bilan mana shu hozirgi kundagi ham ayrim toifadagi mana shu jinoyat qonunchiligidagi masalalar yana ko'tarilyapti. Ya'ni ma'muriy huquqbuzarlikka o'tkazish masalalari ko'tarilyapti. Ya'ni fuqarolarimiz o'zi hozirgi kunda mana ko'ryapsizlar, matbuotlarda ham e'lon qilinyapti. Ya'ni o'sha jinoyatlar mana keskin kamayib borilishi. Rahmat Nemajon aka. Baxtiyor akaga bir savolimiz bor edi. Yana lavhaga qaytamiz Baxtiyor aka. Allaxanning shikoyat arizasi va sud tomonidan chiqarilgan qarorga bir qisqacha izoh berib o'tsangiz. Agarda Allaxan yetkazilgan zararni to'liq qoplasa, u ozodlikka chiqariladimi? Savoli boshqacha bir qismida endi. To'g'ri. Mahalla aytib o'tgandek, mazkur jinoyat uchun agarda shaxs jinoyat oqibati yetkazilgan moddiy zararni to'liq qoplagan taqdirda unga ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq jazo tayinlash mumkin emasligi shu qonunda nazarda tutilgan. Shu munosabat bilan qonunning mazkur moddalari nazarda tutilgan shart bajarilgan hollarda tegishli apellyatsiya, kassatsiya va nazorat instansiyalarida ham agarda moddiy zarar qaysi sudlov bosqichida qoplangan bo'lishidan qat'iy nazar darhol unga nisbatan o'sha yoki ehtiyot chorasi qamoq bilan bog'liq bo'lmagan boshqa ehtiyot chorasi turiga almashtiriladi yoki ozodlikdan mahrum etish yoki ozodlikni cheklash jazosini o'tayotgan shaxslarga nisbatan esa jazo turi boshqa yengilroq jazo turiga almashtirilishi belgilangan. Endi bizni mana bu lavhada ko'rsatilganda o'sha Xan Allani jinoyat ishi doirasida agar oladigan bo'lsak, birinchidan bu hozir oxirgi buni 7-avgustdagi Choyxontor tuman sudining hukmi bilan sudlangan jinoyat ishiga oid jinoyatchini o'sha yaqinda sentyabr oyida o'sha shahar sudining apellyatsiya instansiyasida ko'rib o'zgarish qoldirilganlik holati aks ettirilgan. Aslida agarda bir buni chuqurroq oladigan bo'lsak, aynan Xan Alla jinoyat ishlari Choyxontor tuman sudining 2018-yil 7-maydagi hukmi bilan ham aynan firibgarlik jinoyati 168-moddaning 3-qismi bilan 5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan bo'lgan. Bu hukm ham o'sha paytda bu hukm haliga bir ijroga qaratilib ijroga bo'lmasdan turib, buni yana boshqa jinoyatda aybli ekanligi aniqlangan. Mana shuning uchun Choyxontor tuman sudining 7-avgustdagi hukmi bilan Jinoyat kodeksining 59-modda 8-qismiga asosan, ya'ni bir necha jinoyatlar uchun jazo tayinlanib, 5 yil 2 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan.
Xan Allani sodir etgan jinoyatlariga keladigan bo'lsak, Xan Alla dastlab o'zini Kim Marina deb tanishtirib, o'sha internetlarda o'zini mana shunaqangi profiliga o'sha ma'lumotlar kiritib, uni o'sha rasman fuqarolarni chet elga ishga yuborish bilan shug'ullanayotganligi haqida ularda ishonchga kiradi. Birinchi holatda, birinchi jinoyat ishi doirasida u 3 nafar shaxsni aldab, ularni o'sha Janubiy Koreyaga ishga joylashtirish, ularni barcha hujjatlarni tayyorlab, o'sha qonuniy tartibda yuborish bilan aldab, ularni 13 ming AQSh dollarini egallagan bo'lsa, 3 ta fuqarodan. Ikkinchi mana hozir muhokama ko'rsatilgan lavhadagi holatda u 2 ta fuqaroni aldab, aynan shu asoslarda 2 ta fuqarodan 8 ming AQSh dollarini egallagan firibgarlik yo'li bilan. Va bu jinoyatchilarni sudda ko'rish jarayonida yoki ishlarda uni shikoyat asosida apellyatsiya kassatsiya instansiyalarida ko'rish jarayonida ham mazkur jinoyat oqibatida yetkazilgan zarar miqdorlari qoplanmagan. Aksari asosan o'sha 3 ming AQSh dollari bitta Stalerionkaga yetkazilgan zarar qoplangan, lekin qolgan zarar miqdori qoplanmagan. Shuning uchun sud unga o'sha tayinlangan jazoni yuqori instansiya sudi to'g'ri deb topdi va unga bu jazoni hali o'zgartirmaslik haqida qarori keldi. Demak, ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi, to'g'rimi? Ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Baxtiyor aka, mana shunday holatlarda mana bir yoqda boshqa jinoyat chiqyapti, ikkinchi sudda boshqa jinoyat chiqyapti-da. Bu holatlarga nisbatan fuqaroga qanday atama qo'llash mumkin? Ursividis deyilish mumkinmi yoki og'ir jinoyat deyilish mumkinmi? Endi bu holatda bu takroran jinoyat sodir etgan xavfli retsidivist tomonidan deb hali baholanadi. Buni harakatlari chunki bir necha marta o'sha bir boshqa shaxslarga nisbatan o'sha har holati o'sha alohida holatda o'sha jinoyat sodir etgan. Endi siz hali yana bir savol berdingizki, bunga o'sha jazo almashtirilishi mumkinmi degan savol berildi. Bu ham o'rinli savol. Albatta, agarda puli to'liq qaytarilsa, agarda bu o'sha jinoyat oqibatida yetkazilgan zararni hozirgi kunda ham agar to'lanadigan bo'lsa, unga darhol o'sha tayinlangan jazo yengilroq jazo turiga almashtirib, u qamoqdan ozod qilinishi mumkin. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga o'rnatilgan telefon raqamlari orqali ham murojaatlar kelib tushmoqda. Men dastlabki murojaatni o'qib eshittiraman. Demak, Mirobod tumanidan Mahmud Izzatullayev savol yo'llayaptilar. O'g'lim kelinim bilan 3 yildan buyon yashamaydi. 2 marta ajrim bo'yicha murojaat qildik, lekin sud ularni ajratmadi. Vaqt o'tib borayapti. O'g'limni uylantirishim kerak. Qachongacha sudma-sud sarson bo'lib yuraman deya murojaat yo'llayaptilar. O'tkir aka, bu deyarli har bir ko'rsatuvda yangraydigan savollardan biri aslida. Marhamat. Haqiqatan savol hozirgi kunda ko'pchilikni qiziqtiradigan mavzuga desak ham yanglishmagan bo'lamiz. Endi avvalo shunga e'tibor berish kerakki, oilalarni saqlab qolish, oilaviy munosabatlar tiklash masalasida ham yurtimizda keng qamrovli ishlar olib borilyapti. Bu masalaga ham juda alohida e'tibor qaratilib kelinyapti. Bejizga mana shu fuqaromiz ham 2 marta sudda o'g'lini davosi rad etilganligidan e'tiroz bildirib murojaat qilmayapti. Avvalo nikohdan ajratish masalasi o'zi yo fuqarolik holat dalolatnomalar qayd etish organi tomonidan yo bo'lmasa sud tomonidan amalga oshirilishi mumkin. Agar voyaga yetmagan bolalari bo'lmagan, o'rtalarida mulkiy nizolari bo'lmasa, demak ikkala shaxs rozi bo'lsa, ularni yozma arizasiga asosan nikoh fuqarolik holat dalolatnomalarini qayd etish organi tomonidan bekor qilinishi. Boshqa holatlarda demak sud tomonidan nikohdan taraflar ajratilishi mumkin. Endi mana shu o'rinda bir savolda, chunki ajrim masalasida ko'plab savollar kelib tushadi. Biz insonlarni yoki oilani bir-biri bilan ajrat ketilishi tarafdori emasmiz. Biroq bu yerda tomonlar o'z qarorini hal qilgan. Agar murojaatga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, o'g'limni uylantirishim kerak deyapti. Demak, ona o'zini, ota-ona o'zini oldiga vazifa qo'yapti-da. Endi albatta bu yerda sud birinchi navbatda ota yoki onani vazifasidan, maqsadidan kelib chiqish kerak emas. Oila kodeksida belgilanishicha sud qachon taraflarni nikohdan ajratadi? Agar keyinchalik oilaviy munosabatlari davom ettirish imkoniyati qolmaganligini, oila butunlay batamom barbod bo'lgan degan xulosaga kelsagina taraflarni nikohdan ajratishi mumkin. Faqatgina tarafni birining yoki ikkalasining xohish istagiga qarab qaror qabul qilish kerak emas. Shu uchun ham oila kodeksining asosiy maqsadlaridan biri ham sudda nizoni ko'rishdi. Demak, mana shunday holatlar uchun yetarli asoslar mavjud desagina
xulosaga kelishi mumkin. Bundan tashqari mana Oila kodeksida oxiri kiritilgan o'zgarishlarga e'tibor beradigan bo'lsak, sud o'sha taraflarni yarashtirish uchun 6 oydan kam 6 oygacha muhlat berishi ko'rsatilgan. Endi mana shunday sud ajrimlari taraflar yashash joyi bo'yicha yarashtiruv komissiyalariga, mahalla fuqarolar yig'inlariga yuborishga belgilab qo'yildiki, bundan ham ko'zlangan maqsad birinchi navbatda demak o'sha oilalarni saqlab qolish. Endi biz o'zimiz hozirgi kunda amaliyotda shunday tartib joriy etdikki, nikohdan ajratish haqidagi talab rad etilgan holatlardan kelgusida demak shunday oilalarni yarashtirish choralari ko'rish uchun demak o'sha tuman xotin-qizlar qo'mitasi raislariga shu ish holati to'g'risida ma'lumot berilib, yozma ravishda demak o'sha oilalarni kelgusida yarashtirish choralari ko'rish so'ralyapti. Endi undan tashqari yana bir qo'shimcha qilishim mumkin shu yerda. Fuqaromiz agar o'sha sudni qaroridan norozi bo'lsa, demak qonunchiligimizda belgilangan sud qarori ustidan apellyatsiya, kassatsiya tartibida murojaat qilish. Keyinchalik demak nazorat tartibida shikoyat bilan murojaat qilish tartiblari belgilangan. Mana shunday imkoniyatlardan ham foydalanib ko'rish mumkin. Rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, navbatdagi lavhamiz fuqarolik ishlari bo'yicha sud faoliyati bilan bog'liq. Hozir uni tomosha qilamiz, so'ngra yana suhbatimizga qaytamiz. Marhamat. Mirkamol Mirrahimov 2018-yilning 24-iyul kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Mirobod tumanlar aro sudi tomonidan chiqarilgan sud qaroridan norozi bo'lib, fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar apellyatsiya instansiyasiga shikoyat qilgan. Sababi u 2015-yilda Davlat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi qaroriga ko'ra analitik nazoratga ixtisoslashgan davlat inspeksiyasi rahbari lavozimidan bo'shatilgan. Ayni paytda u chiqarilgan qarordan norozi. Shu bois o'z lavozimiga qayta tiklab berishlarini so'rab, sud organlariga murojaat qilgan. 2014-yil Hisob palatasi tekshiruvidan keyin butun sistema tabiat muhofaza qilish qo'mitasi tizimiga jinoiy ish ochilgan. Keyin 15-yil Bosh prokuratura tomonidan qayta tekshiruv o'tkazilganda noqonuniy ishirilgan ayblar qo'yilgan menga. Shunda rais shu hali hech qanaqa hal qiluv qarori hech narsa chiqmasdan oldin menga mehnat shartnomasini bekor qildi. 4-avgust 2015-yil. O'sha paytga kelib sizga nisbatan sudni hukmi chiqqan bo'lganmi? Chiqmagan. Chiqmagan bo'lgan. Nima uchun bo'lmasa shuncha vaqt oralig'ida sudga murojaat qilmadingiz bu borada? Chunki bu hamma o'sha paytda tergov jarayoni ketyapti edi. Menga baribir berganimda ham baribir meni tiklashmas edi. Shu ma'noda men sudga da'vo arizamni chiqmagan. Kassatsiyaga berganmiz. Kassatsiya 2017-yil 16-oktyabrda menga aybsiz deb topildi va oqlov hukmi chiqdi. O'shandan keyin men qayta tiklashga davomdan chiqqanman. Oqlov hukmi qachon qonuniy kuchga kirdi? 18-yil 13-fevralda. Shundan keyin ham o'sha belgilangan muddat bor qonunchilikda 1 oy muddati. Nima uchun bu muddatga rioya qilmadingiz? Jinoiy ish nazarda tutilgan joyda men qaytdim, men o'qiganim 1 yil davomida berish mumkin. Qayta imina ishga tiklash masalasi bo'yicha 1 yil davomida berish mumkin degan joy bor. O'shani nazarda tutib men berganman. Mana bu yerda aytadigan bo'lsak, birinchi bandda tabiatni muhofaza qilish qo'mitasi organlarining 2005-yil 6 oylik faoliyati yakunlandi. Mana bu yerda ko'rsatilgan, yarim yillik faoliyat. Bu yerda har bitta tarmoq bitta-bittadan chiqarilgan. Endi yana hali faqat Mirrahimovga qaratilgan degan fikrdan uzoq bo'lishini aytaman. 4-chi bandida jami 4 nafar xodim ishdan bo'shatilgan 100-chi moddada. Bu 3ta viloyat rahbari hamda bitta inspeksiya boshlig'i ishdan bo'shatilgan. 3ta viloyat rahbari hamda bitta inspeksiya boshlig'i, bitta bo'lim boshlig'i ishdan bo'shatilgan. Ya'ni masalan, sud organlarida ham borkanligi, prokuratura organlarida ham borkanligi, xuddi shunga o'xshatib, yarim yillik faoliyat taqlid qilinganda, o'sha muntazam ravishda mehnat nizomi buzib kelayotganlar yoki qo'pol ravishda bo'lgan xodimlarga chora ko'rish kerak. Yana bitta masala. Ish beruvchiga raisga borganlar yo'q. Men birinchi instansiya davomida ko'p marta aytdim, masalani ish beruvchiga qo'yinglar, raisimiz, vazirimiz yaxshi inson, tushunadigan undan boshqa deb. Lekin ularga borgan yo'q, bu masala bo'yicha hech qanaqa muzokara bo'lmagan. Hozir demoqchi sizki, agar Mirrahimov o'zlari ish beruvchiga borib murojaat qilsalar, balkim boshqa bir ish taklif qilib, ishga qabul qilish ehtimoli ham yo'q emas. 100% bor narsa-da. Endi faqat bitta masala, bu yerda buyruq qonuniy chiqdi. Apellyatsiya instansiyasi sudi barcha holatlarni inobatga olgan holda quyidagilarni aniqladi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi apellyatsiya instansiyasi O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik protsessual kodeksining 399-moddasi 1-bandiga qo'llanib,
ajrim qiladi. Da'vogar Mirrahimov Mirkamol Mirxalimovichning O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va Atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasiga nisbatan ishga tiklash haqidagi fuqarolik ishi yuzasidan chiqarilgan Mirobod tumanlari sudining 2018-yil 24-iyuldagi hal qiluv qarori o'zgarishsiz berilgan apellyatsiya va unga qo'shimcha qanoatlantirilmasdan qoldirilsin. O'tkir aka, mana lavhani tomosha qildingiz. Mazkur lavhadan kelib chiqib, dastlabki savolni bermoqchiman. Ayting-chi, nima uchun ushbu fuqaroning apellyatsiya instansiyasiga qilgan shikoyati qondirilmadi? Buning qanday sabablari bor? Endi ish apellyatsiya instansiyasida ko'rilganda, demak, birinchi instansiya sud tomonidan aniqlangan holatlar to'liq tekshirilib chiqilishi shart. Shu qoidadan kelib chiqqan holatda mazkur ish bo'yicha ham, demak, o'sha birinchi instansiya sudi tomonidan, da'vogar tomonidan mazkur holatda sudga murojaat qilish muddati o'tganligi sababli, ya'ni da'vo muddati o'tganligi sababli da'voni rad etish haqida xulosaga kelgan. Apellyatsiya instansiyasi sud majlisida ham, demak, sud mazkur xulosalar bilan kelishgan holatda, demak, da'vogar tomonidan sudga murojaat qilish uchun belgilangan muddatlar o'tkazib yuborilganligi sababli, uzrsiz sabablarga ko'ra, demak, hal qiluv qarorini o'zgarishsiz qoldirish haqida xulosaga kelgan. Agarda o'sha Mirkamol Mirahmedov belgilangan muddat ichida sudga murojaat qilganda, u ishga qayta tiklanish bo'yicha sud qaroriga erisha olarmidi? Endi hozirgi holatda bu kishi o'sha muddatda murojaat qilganda uni da'vo talabi qanoatlantiriladi degan qat'iy xulosa berishdan ham yiroqdaman. Sababi, demak, o'sha qonunda belgilangan muddatda murojaat qilgan taqdirda, demak, o'sha mehnat shartnomasini bekor qilish asoslari sud tomonidan to'liq tekshirilib chiqilishi shart bo'lgan. Demak, o'shani tekshirib chiqqan holatda, demak, sud haqiqatdan u bilan mehnat shartnomasini bekor qilishda ish beruvchi tomonidan qonun talablari buzilganligi aniqlangan taqdirdagina uni o'sha mehnat huquqlari tiklanib, da'vosi qanoatlantirilishi mumkin edi. Rahmat, O'tkir aka. Hurmatli teletomoshabinlar, bizda so'nggi lavha bor. Hozir mazkur lavhani birgalikda tomosha qilsak-da, so'ngra suhbatimizga yana qaytamiz. Marhamat. Ko'rsatuvimizga ikkinchi guruh nogironi Vladimir Avdians murojaat qilgan. U bolalikdan yaxshi eshitmaydi. Soqov. Vladimir Avdians yunon-rum kurashi va dzyudo bo'yicha bir necha bor chempion bo'lib, o'zi kabi nogironlarga ustozlik qilgan. Ayni paytda uning aniq bir yashash manzili yo'q. Vladimir Avdiansning gapiga qaraganda, 2003-yilda onasi qotillik qurboni bo'ladi. Onasining o'limidan hech qancha vaqt o'tmay, o'gay otasi u va singlisini notariusga olib borib, bir nechta hujjatlarga qo'l qo'ydirgan. Vladimir Karsoqovlar tarjimoniga ehtiyoji borligi bois qanday hujjatlarga qo'l qo'yotganligini tushunmagan. Shundan keyin o'gay otasi uni uzoq muddatga Rossiya Federatsiyasida istiqomat qiladigan qarindoshinikiga jo'natgan. 2018-yilga kelibgina Vladimir Avdians notarial idorada qo'l qo'ygan hujjatlari orqali onasining nomida bo'lgan uydagi meros ulushini o'gay ukasiga berganligini bilib qolgan. Homine говорит: "Надо твердгать по доверенное дело. Я бы не в Тектаяну, бита мать. Я не знаю, кто мне делал. Переводчика не было, ничего не было. Я все подписал". 2004-yilda esa uy ukasi tomonidan o'gay otasi Sergey Aprisyanga hadya qilingan ekan. Shu bois Vladimir Avdians 2004-yilda notarial idorada amalga oshirilgan ishlarni noqonuniy deb hisoblaydi. Bir vaqtlar oila a'zolari bilan istiqomat qilgan va onasining nomida bo'lgan uyda yashash huquqi merosxo'r sifatida o'z ulushini olishni istaydi. O'tkir aka, mana shu lavhada bizga ma'lumot bergan, ya'ni Vladimir Avdians ikkinchi guruh nogironi, uning karsoqovlar tarjimoniga ehtiyoj borligini bila turib, notarius tarjimon ishtirokisiz hujjatlarni rasmiylashtirish mumkinmi? Bunday vakolatga egami notarius? Dastlab shunga oydinlik kiritib olaylik. Endi O'zbekiston Respublikasi notariat to'g'risidagi qonuni bor. Demak, mana shu qonunda notarial harakatlarni amalga oshirish umumiy tartiblari belgilab berilgan. Bundan tashqari, notarial harakatlarni amalga oshirish tartibi to'g'risida Adliya vazirligining buyrug'i bilan tasdiqlangan yo'riqnoma bor. Mana shu yo'riqnomada aynan siz aytib o'tgan o'sha jismoniy nuqsonlari bo'lgan fuqarolar ishtirokidagi notarial harakatlarni amalga oshirishda notariuslar tomonidan rioya etilishi lozim bo'lgan holatlar haqida
qoidalar belgilangan. Xususan endi demak o'sha kar soqov bo'lgan fuqarolarni o'zini ham bir necha guruhga ajratishimiz mumkin shartli ravishda. Ya'ni kar soqov bo'lib savodli bo'lishi mumkin. Kar soqov bo'lib savodsiz bo'lishi mumkin. Undan tashqari u muomalaga layoqatli bo'lishi mumkin yoki muomalaga layoqatsiz bo'lishi. Shundan kelib chiqqan holatda demak mazkur o'sha yo'riqnomada ham qoidalar belgilab o'tilgan. Demak kar soqov bo'lib demak o'sha savodsiz bo'ladigan bo'lsa bunday shaxs ishtirokida tuziladigan shartnoma yoki boshqa notarial harakat o'sha ushbu shaxsni o'sha amalga oshirilayotgan notarial harakat uni xohish erkiga qanchalik muvofiqligini tasdiqlay oladigan o'zi imzosi bilan demak surda tarjimon ishtirokida amalga oshirilishi lozim. O'tkir aka, bo'lar ish bu bo'ldi-da endi. Bu ishlar 2004-yilda amalga oshirilgan, ya'ni Vladimir Avdians 2004-yilda notarial idorada amalga oshirilgan ishlarni butkul noqonuniy deb hisoblaydi. U o'zining haqligini isbotlamoqchi bo'lsa, nima ish qilish kerak? 14 yil avvalgi hujjatlarini ko'tarish lozimmi yana? Endi bu shaxsni hozirgi kunda ushbu shaxsni fikri bu o'sha notarial harakatni noqonuniy deb hisoblashi. Buni noqonuniyligi faqat sud yo'li bilan aniqlanmagunga qadar, demak ushbu notarial harakat qonuniy kuchda, demak turar joy o'sha shartnomada ko'rsatilgan shaxsning nomida uning egaligida hisoblanib turibdi. Albatta bu fuqaromiz hozir o'zini buzilgan huquqini tiklash uchun sudga da'vo arzasi bilan murojaat qilish kerak. Mana shundagina buni barcha vajlari sud tomonidan tekshirib chiqilib, ish bo'yicha bir xulosaga kelinishi mumkin bo'ladi. Rahmat. Bir murojaat kelib tushibdi, lekin uning manzili ko'rsatilmagan. Mahliyo Yakmanovadan. Demak, qaynonamning xulqi buzuq, uyda, mahallada tinmay janjal bo'ladi. Agar men sudga murojaat qilsam, unga nisbatan qandaydir chora ko'rish mumkinmi yoki ko'rsa bo'ladimi deya savol yo'llayaptilar. Bu ham nima deydi? Oxir paytlarda ko'p yangrayotgan savollardan biri. Baxtiyor aka, balkim siz fikr bildirarsiz. Yoki Nemajon aka. Marhamat. Endi janjalni oqibatiga qarab huquqbuzarlik sodir qilgan holda oilaviy nizo masalasi. Agar keliniga nisbatan haqorat, tuhmat masalalari bo'ladigan bo'lsa, unda ma'muriy javobgarlikka tortishi mumkin. Umumiy oilaviy janjallar bu jamoatchilik jalb qilgan holda izza qilishlari mumkin va hokazo va hokazo. Endi konkret bu savollarda hozir konkretni holat yo'q ekan. Chunki hozir bir qanday deb javob berilgan masalasi. Ular ham ayolchi bo'lganliklari uchun ochiq yoza olmayaptilar. Men shunday tushundim savolni. Shuning uchun mazkur holatlarda deylik, kelin o'z qaynonasining ustidan shikoyat qilsa, qandaydir bir savolda haqiqatda uni huquqi mumkin, bu narsalarga murojaat qilish mumkin. Agarda uni o'sha unga nisbatan qandaydir uni huquq manfaatlari buzilganligi holati deb hisoblasa, o'sha bu masala yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga, surishtiruv tergov organlariga murojaat qilish mumkin. Albatta ular tekshirib chiqib, uning harakatlarida o'sha shaxsning harakatlarida ma'muriy huquqbuzarlik holatlari aniqlanadimi, jinoyat holatlari aniqlanadimi yo umuman bu holatlarga aniq bo'lmaydimi, unga qarab baho beriladi. Rahmat Baxtiyor aka. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, muloqotimizda ko'tarilayotgan mavzu doirasida yurtdoshlarimizdan aslida ko'plab savollar kelib chiqqan, biroq dasturimizga ajratilgan vaqt yakuniga yetib borayotganligi bois, siz tomonidan yo'llangan barcha savollarga to'g'ridan-to'g'ri efir orqali javob bera olmagan bo'lsak-da, mazkur murojaatlarni o'z egalariga, ya'ni sudyalarimizga yetkazamiz. Dasturimiz yakunida esa Toshkent shahar ma'muriy sudi raisi Ne'matjon Akbarovga so'z beramiz. Marhamat, bugun ko'rsatuvda muhokama qilingan masalalar, shahardagi sud organlari oldida turgan vazifa haqidagi qisqacha fikrlaringiz. Ne'matjon aka, vaqtimiz hozirgi kunda Toshkent shahar sudlari tomonidan mana huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish, sudlar faoliyatini ochiqligini, shaffofligini ta'minlash hamda sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarni hamda aholining huquqiy madaniyatini oshirishga qaratilgan bir qancha sa'y-harakatlar amalga oshirilyapti. Jumladan ishlarni sayyor sud majlisida ko'rishlarimiz, undan tashqari bevosita mana aholi bilan uchrashuvlar, mahallalar, sudlar, Toshkent shahrida faoliyat ko'rsatayotgan sudlar mana shu Toshkent shahridagi 506 ta mahallalarga hammasiga shu meni mahalla meni sudyam shiori ostida biriktirilgan. Umuman bizga qilinayotgan sa'y harakatlarimiz mana shu jamiyatdagi mana shu qonun ustuvorligini ta'minlash, fuqarolarning farovonligiga qaratilgan sa'y harakatlar shu jumlasiga kirib ketadi. Rahmat Ne'matjon aka. Ochiq muloqotda
Odil sudlov ko'rsatuvining navbatdagi soni demak 27-sentyabr kuni ya'ni efirga chiqadi. Unga poytaxtning Mirzo Ulug'bek tumanidagi sud organlari vakillari hamda Toshkent shahridagi sudlar raislari taklif etiladi. Agar sizda sudlar faoliyatiga doir savollar bo'lsa, ularni hozirdanoq ijtimoiy tarmoqdagi 97-lik kod bilan 704-17-88 telefon raqamlari orqali bizga yo'llashingiz mumkin. Demak, keyingi muloqotda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.